Keldik. Dadasi man bilan bugun переговор qilmoqchi. Oybek, kazo kazolar qizga ilashib yurma. Ko'ngil degan narsa bor insonda. U kazo kazomi, gadomi, qaramasdan sevadi ko'ngil. E, xullas, nima desam ekan hozir kirib? E, qara, nima desangda, faqat blogerman nima, tushundingmi? Maritinga zarba berib chiqarib yuboradi. Nima deyi? Ну, biznesmenman. Biznesmen. Да. Nima biznes qilganmiz o'zi biz? Beda press sotganmiz. Qayerda beda press sotganmiz? Kommentariyada. E, u не модно уже. Kiram, yo'qmi? Kir. E, to'xta. Olasang, man ham kiraman. San dadasi bilan gaplashasan, man orada. Kim deyman sani? Qiz singlisini sevadi demayman u. Kichkina qiz ham E, bor. to'xta, hozir bittasini hal qilaylik. To'xta, bitta zo'r duoman ketdim. Iloyim, qizini bizga bersin. Ikkovimizga. Ya, manga. Давай, мужик. Omad. E, blogerman dema.